Assalomu alaykum, dadajon, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi, Xudoga shukur. O'zingiz yaxshimisiz, dadajon? Rostdanmi? Voy, man boraman, dadajon, faqat kutmang, man bir ruxsat so'rab ko'raman, a? Ruxsat berishsa boraman. Xo'p, dadajon, yaxshi o'tiring. Ayajon, yaxshi o'tiribsizmi? Dadam telefon qilgandilar. Bir 2 soatga borib kelsam maylimi? 2 oy bo'libdi bormaganimga ham. Uyingizda nima bor? Oynalangizni arting. Tavba qildim. Shuncha ish turibdi. Boring, ishlaringizni qiling. Tavba. Bir yilda 12 oy bor. Har oy bir martadan ota-onamni ko'rsam ham, bir yilda 12 marta ko'rar ekanman xolos. 12 ta diydor, tavba. Maylida. Otangni olib ketishyapti, oxirgi marta xayrlashib ol. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib qolay. Dadajon, poyin tavof. Man sizga to'ymadim-ku. Suyanchiqsiz qoldim-ku, dadajon. Sizni diydoringizdan mani ayirganlar. Bugun sizga yolg'ondan sovchi o'tirishdi. Hozir man ularga ko'rsataman. Mehrim gazar mehrim unim, tobut mingan otam. Iymonsizlarni deb iymoningdan ketishing shartmi? Topilmas donam mening. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo. Uzoq shon obro'ga qo'ydim tuzoq, yoydek qaddi sochlarim.